Assalamu alaikum, urmatli ko'ruvchilar, qattaloqchilar. Ушул бука 526 килограмм чыгыптыр. Салмагы. Басыны 405 сомдон эсептептир. Ошондо 213 миңдин тегерегинде болуп калат экен. Караңыздар. Бул жагында да бука. Мына таразы дагы бар мына. Şu tarazıga atışat mına. Stashkan kılıp koygon mına. Kadamjay rayonu Bayaman mal bazarı kaptanmış. Orga kattalıp koygunuzlar. Sizlerge sonun jarnama mına. Bolgon 250 сом. 250 сомдон нерсе алып, суу алып чегип коюп, балмуздак жеп, дагы бирдемелер кылып деле жок кылып бересер. Чынбы? Карапайым мен үчүн мына жөп жөнөкөй эң сонун мүмкүнчүлүк мына. Букта вот холодильник мына, газ плита, стиральный машина, идиштер, бензопила, бул жерде чоң мындай кухонный мебель бар эди. Аны азыр койгонго жетишпей калды мына. Бирок ал дагы бар. Мына ким болсо бетондон мешалка мына караңыздар. Акелери ушул кызы. Болгон 250 сом. 250 сом менен чоң мүмкүнчүлүк мына. Бул жагында велосипед мына. Şu kaçınızlar tuğanlar, tömende telefon numaralarına çalınızlar mı? Velosipedlerde de koydu. Ötte sonun vardı. Nagor kılıç var bu jagında. Şunlardan ben maşina mına temine. 2011 yılı çıkarılgan mına. Kırgızstan'dan da dokumentteri büt bardagı jayında mına. 250 so'm bu öte çoğ mümkünçülük da çım. Prosto katışыңыздар, bu toskolduk kılıp, köre albastı, birdemeler kılıp, uşundağı. Anda edem, anda ede dep жазгандан көрөчү. Önüңүздар, отуңуздар, үйгүлүк барыңыздар. Çoğ mümkünçülük. Жүрүңүздөр, эми сиздерге тайларды, аттарды, саамыйларды тартып кетебиз. Ассаламу алейкум, укам. Атың канча атың? Жаш канчада? 9 жашта, колдор тоңуп калды. Бас канча? 200 миң. Улакта жүргөнбү? Түк. Окей. О, çağatıdan, etmenen canı var buna. 9 yaşta, bası 200 ming buna kemen. Жақсы. Болду. Bu tayda aldınız bu attı. Kança boldu? 122? Жақсы. 122 mingge alınıptır. Bugün күн суу болгонуга байланыштуу көпчүлүгү келбеп. Satıldı mı? 103 mingge. Жаш канчада экен мунун? Жашы? 12 жашта экен. 103 mingge мына. Жаңы жип байланган мына. Satıldı мына. 103 mingge. Uzun at eкен. Кандай? Алейкум ассалам. Жакшысың? Кайсы сенин тайың? Аганы келдиң бе? Тандадың мı? Укам мына. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Укам таяғаны келиптир, а? Азамат жигиттер. Мына кыргыздын жигиттери. Ассаламу алейкум мына. Ат үстүдө жүргөн, а? Ат жалында жүргөн. Ассаламу алейкум. Басын билип айтасыздарбы? Анда тайга кызыгып калды. Мына ушул укам Азамат. Канчанчы классын? 7. Азамат 7-ci класстан баштап. Biz bu arada eşek elemeyin жүргөнбүз. Азыркы жаштар мага тайга кызыгыптыр. Эркек тай экен. Тау енді үкәм, қаяқта кен емес, бошонып кетті, а? Мынакей. Есін тауыш керек өшіні. Жоқ екен, да? Мұна тай шүкәм, мұна тай. Салам алейкум. Қандайсың? Нарқылы? Қаншадан болды бұлар? 230 810. Жаш қаншада? 2 жашта. Парадасын не бұлар? Российский vergisi Danchak менен Budyon наркы сатылды. Жүрүңчү жакына курачы. Danchak менен Budyon экен vergisi, наркысы аралаш. Жаш канчада дейсиңби? 2 жашта. 2 жашта экен. 1.60. Узун ат болот экен. Ондо була 2 жашта эле караңыздар, узундугуну. Чоң ат экен. 1.57 бою. 1.57, 1.63, 1.57 караңыздар. Балар канча дедиңиз? 230, 210 болор бала. 230, 210 болор бала. Телефон номерден айтып кетиңиз, кааласаңыз. 0503 0503 40 0216 0503 40 02 16. Ушул номерге чалсаңыздар, мынакей ушундай ат издегендер мына. Телефон номер. Дагы таап бересиз да, спросковый пенсия. Жакшы чал. Укам, кана жүр баягы тайын кабайлы. Ассаламу алейкум. Канчага сурадыңыз?
42 ming erkek tay. Bular 1 yashar bo'ldi aka. Bo'laylik ha. Qo'yib ketib qoldi bu. 42 mingga mana. Shu tatgan shu taydi. Assalomu alaykum. Qancha mingga bordi aka shu tay? 50 mingga mi bormi? 80 bo'lgan, 50 Ha, 80 ming ekan. 50 mingga borib turmadingiz. Erkek tayigan assalomu alaykum. Allohumma salli ala Muhammad. Erkek tayigan ha bular? Ya, urg'achi tayigan sizlar. Aytal. Bas. Qunajin qancha bo'ldi aka? 121 mingda. Analarni qara. 121 mingga borib turmish. Birinchi to'g'ich ekan mana. Shunday qunajinlar 121 ming. Nomering ko'p bermaydi. Qancha qo'ydi? Ha, bo'ldi ekan. Bunani qarangizlar mana ekan mana. O'ta kuchli mana ekan mana. Keyin rahmat aytadi. Qanchaga so'rashdi? Qancha bo'ldi aka? 155 ming mana ekan. Hurmatli ko'rarmanlar, bu chiqarishimizdagi sizlarga jagat deb o'ylayman. Biz hozir Qadamjoy rayonining Bayaman bozorindagi Zempa zapravkaning janında. Ushul zapravkaning janında Chayxona Injir degan chayxonani biz sunishlab ketamiz sizlarga. 24 soat ishlaydi. Tamoqlari o'ta so'ni. Buni akalarimiz qursaqni qampaytib qo'yib chiqdi. O'z-o'zining ulug'liq tamoqlar jasaladi. O'ta davomli. Bir kelgan odam siz sherigini, do'stlarini chaqirib keladi bu yerga. Qarangizlar, ayovay yaxshi uy ekan. 155 mingga savdo bo'ldi. Mayli, buzmangizlar, yaxshi söylashingizlar. Bu qanchasi tug'ishi? 3-chi eng yaxshi, emi suti qo'yilib, rosa yaxshirgan kez ekan buni. 3-chi tug'ishi. 155 mingga. 155 hozir pakashonda turasizlar. Mayli, сөйлeshaveringlar, yaxshi. Tay qancha bo'ldasizmi? Ha? 60 mingga bordimi? Yaxshi, 60 mingga olib chiqdi. 7-chi ot boyda yaxshi keldi. Mana uydagi yaxshi ekan, mana qarasangizlar, mana ekan mana. Tuvalega o'xshaydi. Assalomu alaykum. Bo'g'ozmi? Qancha bo'sa? Boshini Qanchaga so'radingiz? Qanchaga so'radingiz? Ya, сөйлeshaveringlarga, ketaman. Qanchaga so'radingiz? Jo, sizni tartgan yo'qmi? Men uyda tartutamda. Ha, uyda ham tartmayman. Bu mesi jaman mesi bor bu. Ruxsat berib bu. Ko'z tiyib qolavi. Tavba. Tushunmaydi shu bizning odamlarchi. Tapayla qancha deb mana emayotgan turpoqlar savozanda. Qancha bo'ldi uka? 85. Belli mana. 70 ga berib edim. 5 ta oling mana bor ekansiz. 10 litr sutiga qarang. 170 ga berib edim men sizlarga. 5 targoyda bo'lgan. Keng boshidan siylashing onda, siylashing. Akam targoyda so'ragan ekan mana. 170 mingga berilyapti. 10 litr suti bor ekan. 5 ham bor, 5 ham bor. 75 bor ekan aytmoqchi. Qanchasi turpog'i? 500 torpoq. 10 litr sutga. Voy, ana yamashi siriga qarangizlar. Uni da bor. Mana shu torpoq cho'ng o'ysa, to'chda tirik bo'lib chiqadi buni. 10 litr sutga Bu yoqdan chiqib, narjoqqa boruvdi deb qarasangizlar. Bu yoqqa bo'lsa bu yoqqa. 10 litr sut. Telefon nomeri ayting. Telefon nomeri rossiyskida. Qilsangiz yo'qmi? WhatsApp'ingiz ko'rsatavering ma'qul. Bir nasib shu uy yaxshi uy ekan. O'sha shustri torpoq uchun sizlarga ko'rgazayın bir. Ko'ringizlar tug'anlar. Jomon sharush ekan ham deb sizlarga faqat telefon nomer topib aylantirib jamoashlarini ko'rgazayın. 3-chi tug'ishi dedingizmi? 5 tuvush. 5-chi Bu yoqdan garanda. Mana nomerga chalingizlar mana. +7985 178 23 74 WhatsApp nomerga chalsangizlar, mana shu akam agar uyda erkak kishi yo'q bo'lgan bo'lsa, basin kelsangizlar, o'zi olib borib beradi mana. Jo'sh ekan mana qani. Ho. Sog'lom ko'rsatib qo'yay. Ha, savob ko'rsatingiz chiqana. Mana. Anaka, voy. Bo'ldi desep. Mana qarasangizlar, chalingizlar. Shu nomerga chalingizlar mana. O'ta yaxshi ekan. Bitta press tekkunja. Ekonomishni bitta press tekkunja ekan. Nöşörlüp, jadı, jamg'ir bo'lib жатadi bu jog'i ham mana. Qishning kunida jamg'ir jog'ib turadi. O, to'g'ri tuman qarangizlar. Assalomu alaykum. Keng endi aka mana shunday bir nima qiladi. Uzun bo'yli uy ekan, akamda bir qiz tayland. Qanchasi torpog'i? 5-chi ichida 6-chi. 5-chi torpog'i ichindagisi 6-chisi. Tuvat yaqinda. Sütdan chiqqanmi? Sütdan chiqalak. Mana direkt ayda. Nima qiladi? 4 litr suti bor, so'yibdi uy ekan. Bizcha sıyır, boy uzun. Bosni ayting ham.
200 ming kemi bor. Qancha mingga qilishdi, so'rashdi? So'rashalakmi? 200 ming bor. Bozoringiz bersin aka. 6-chisi ichida ekan. Mana uyda yaxshi ekan. Shun qancha bo'ldi bilberdingizmi? Mana qarasangiz. Şulardagı bir mağada 170 bulatqanda bularda bir 180 tegereginde bolsa kerek. Bunakay uylar, ötө көп uylar. Navestasida da uylar bar ekan. Qancha mingga bordi Qunarjin aka? Tushunmay qoldim shunda. 113 bo'ldi. 113 mingga. Tug'anmi bu? Yo'q, to'ylagan. Bu Qunarjin ekan mana aka. 113 mingga borib turmadi ekan. Bishkekskiy paroda. 113 ming. Assalomu alaykum. Shuni qancha bo'ldi bilmadingizlar? 200 de 200. 200? 200 oldu. Yo, aytib qo'yishaveradi. 200 deb. Realli bor. Çıktı bu ne? 86'a kaça kazandı? Ha? 86'a verilmedi. Vermedim. 186. 186 mingga soda bo'ladi temir joyda. 186. Uyda yaxshi uy ekan, mana qarasangizlar mana sog'ni izlaganlarga mana. Aka qancha tug'ani shul? Assalomu alaykum. Shu 3-chi ekan mana. Janda torpog'i o'zi. Bu bo'g'oz ekan bular. Qancha mingga bordi? 170 mingga. Borgan bor 170 mi? Bahası 170 ekan aytilishi. Kemi bor ekan mana ekan. Onlar. Aka bozor. Bozor. Buni olishibmi? Qancha? 100 ming. Bunajin. Yaxshi bunajin ekan. Tuvat ekan buna. 100 ming ekan. To'g'liq 100 ming bog' qo'yib tur ekan, yaxshi. Mal bozor. Tekshirib ko'ruvdi. Kanalga olib qo'yingizlar. Podpisчикni ko'paytiringlar akalar, like bosib qo'llab-qo'llab turingizlar. Oh. Okay.